jamoat joylariga, ko'chalarga umuman olganda, hattoki o'sha metropolitenlarga tushganimizda ham maktab yoshidagi bolalarning qo'shtirnoq ichida mehnat qilayotganiga ko'zimiz tushyapti. Nima deb o'ylaysiz, bu ham majburiy mehnatning bir turi emasmi? Ota-onalarga, mana shunday o'z farzandlarini majburiy mehnatga undayotgan ota-onalarga ham qanday choralar ko'riladi? Bugungi kundagi mehnat qonunchiligi bo'yicha qaysi yoshdan faoliyat olib mehnat faoliyatini boshlashi belgilab qo'yilgan. Hozir siz yuqorida aytib o'tilgan holatlar haqiqatda o'zimiz ham ko'zimiz bilan ko'ramiz, mana shaharda yurganda boshqaganda va bu narsa ochiq ishimiz kerak qonun buzish holatlari hisoblanadi va hozir mana komissiyada ham aytib o'tildi, mana shunday holatlarda, ya'niki yosh balog'at yoshiga yetmagan yosh bolalarni demak majburiy mehnatga jalb qilish mana bu yildan bu qonunchilik o'zgarish kiritildi. To'g'ridan-to'g'ri jinoiy javobgarlikka avvalgi yillarda bu ma'muriy javobgarlik bo'ladi. Mana bu yildan boshlab bu narsa o'sha xalqaro qonunchilikka tenglashtirildi va demak to'g'ridan-to'g'ri jinoiy javobgarlikka tortishga asos bo'lib oladi va buning uchun birinchi navbatda biz barcha fuqarolarimizni bundan boxabar qilishimiz kerakki, ularni huquqiy ongini oshirish bo'yicha mana hozir shuning uchun ham yuqorida aytib o'tildiki, o'sha komissiya doirasida nafaqat o'sha o'zimizning fuqarolarga, balki barcha ish beruvchilarga va hattoki o'sha xorijiy davlatlarga ham bu narsani respublikamizda mana shunday qonunchilik o'zgarish kiritilganligini biz buni narsadan boxabar qilishimiz kerak. Mana shunday holatlar majburiy mehnatning bir turi hisoblanadimi? Qaysidir ma'noda? Qaysidir ma'noda hisobga kiradi, chunki bu yerda yuqorida aytganimdek o'sha demak balog'at yoshiga yetmagan fuqarolarimizni o'zi mehnat qilish bo'yicha yoshlar bor. Misol uchun 15 yoshdan keyin uning sog'lig'i ta'sir ko'rsatmaydigan ayrim turlari bor. Uni ham ma'lum bir soatlarda belgilab o'tilgan. Lekin siz aytgan holatlarda bu o'sha to'g'ridan-to'g'ri qonunimizda shu holatlar kuzatilyapti.